Oydan-da go'zal, kundan-da go'zal degan ishimiz xuddi shunday bo'ladi. Juda o'ta go'zal chiqqan. Xudo xohlasa millimetrini millimetrga qilib berganmiz. Kimgaki mana shunaqangi chiroyli, go'zal ishlar kerak bo'lsa, 33 kodi bilan 508 86 86 ga bemalol telefon qilishlari mumkin. Xudo xohlasa чётко chiroyli qilib chiqarib beraman. Mazza qilib tomosha qilinglar. Yoqsa like bilan подписка ni bosib qo'yasizlar. Sizlarga ham xuddi shunaqangi chiroyli uylar qurish nasib qilsin iloyim. O'zimga ham havasim ketdi. Juda o'ta ideal, chiroyli, zo'r qurilgan ekan. Arqa tomonlarini ham qilib berganmiz. Hozir arqaga o'tib yana bir nima qilaman. Sizlar bilan har doimgidek man. Mana ichki tomonlari, здания ning arqa tomoni. Endi yo'paradan olib bera olmayman, buni огород qismlari bor. Bu tomonga o'tib bo'lmaydi. Mana do'stlar, imkon qadar ko'rsatishga harakat qilyapman. Kommentariyaga havas qildim deb yozib ketinglar, inshaalloh sizlardan ham yetkazsin bundan-da ziyoda qilib imoratlar qurishga. Hammaga rahmat. Поддержка uchun от души.